assalomu alaykum hurmatli do'stlar bizni youtube orqali internet orqali jonli efirda tomosha qilayotgan qadrdonlar sizlar bilan ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman to'g'ri ma'noda chunki o'rtada bir adashmasam 2 hafta 3 hafta davomida biz ə, yuridik klinika loyihasini efirga chiqara olmadik Buning boisi sababi shaxsan o'zim karantinda bo'lib qoldim o'sha ko'pga kelgan to'y buyog'i koronavirus infeksiyasiga chalingan chalinib uyda uy karantinida samoizolyatsiyada bo'ldim va davolanib allohga behisob shukur anchayin tuzalgan holatda o'zi menda simptomlarsiz yengil kechdi xudoga shukur va mana o'tgan haftadan buyon ishga ham umuman normal hayotga qaytdik shu sababli o'rtada biroz tanaffus bo'ldi buning uchun sizlardan uzr so'raymiz albatta endi uh, bu bizga bog'liq bo'lmagan holat edi va sog'ingan holatda biz yana jonli efirlarga qaytdik nfaktor jamoasi bilan birgalikda bugun um, biz asosan demak huquqiy savol javoblarga to'xtalamiz sababi ma'lum bir tayyorlashga ulgurmadik ma'lum bir mavzuni biz sizlardan kelayotgan savollar haqida savollarga javoblar berishga harakat qilamiz bundan tashqari o'zim alohida bir aytadigan mavzuyim ham yo'q emas bor buni birozdan keyin balkim suhbatimizni o'rtalarida aytmoqchidir aytganim ma'quldir bu uchini chiqarib aytadigan bo'lsam talabalarga mo'ljallangan bir loyihani amalga oshirish niyatida turibmiz bu bo'yicha ancha bir necha oydan buyon biz hamkor jamoalar bilan tayyorgarlik ko'ryapmiz shu loyihani amalga oshirishga va o'zimni uzoq yillik orzularimdan biri edi bu loyiha shu loyiha haqida qisqacha ma'lumot beraman hali bunga yana alohida to'xtalamiz bu loyihaga oid alohida bir son qilishimiz ham mumkin chunki savollar ko'p bo'ladi endi demak <coughs> biz savollarga o'tadigan bo'lsak sog' bo'ling deyishibdi kasal bo'lmang deyishibdi kattakon rahmat xurshid to'raboyevga bekzodjon abduvohidovga Xo'p, savollarga assalomu alaykum demak milliy art mediadan savol tushibdi assalomu alaykum uzem qachon tugatilishi mumkin bu mavzu bo'yicha ham bir necha fikrlarimizni bildirganmiz ko'pchilik agar doimiy bizni kuzatadiganlar bundan xabardor uz ime qachon tugatilishi mumkin degan savol berilibdi men yana pozitsiyamni aytaman uziemei tugatilishi kerak emas yo'q uz ime tizimi qolishi kerak men shuni tarafdoriman Uh, yeah, bu, magi, shizumko, ha? yo bu nimaga g'alatiku deb o'ylashingiz mumkin oldingi videolarda boshqacha ko'rib yo'q unda ham boshqacha gapirilmagan uz ime tizimini yo'qotish haqida hech qachon tarafdori bo'lmaganman men faqatgina nima uchun bu tizim pullik ya'ni biz telefonimizni imei kodini ro'yxatdan o'tkazishimiz uchun nega davlatga pul to'lashimiz kerak to'qson ming so'm yuz ming so'm agar bitta slot bo'ladigan bo'lsa salkam 50 ming so'm degan savolni o'rtaga gə tashlaganman va ikkinchi savol nima uchun buni ro'yxatdan o'tkazish imei kodni bunchalar qiyin bunchalar byurokratik degan savolni o'rtaga gə tashlaganman aslida imei tizimini o'zini yo'qotish tarafdori hech qachon bo'lmaganman qisqagina bir raqam aytaman sizga nima uchun bu imei tizimi qolishi kerakligini hozir bir soniya o'sha raqamlarni topib olay xayoldan <laughs> aytmasligim uchun demak mana oddiy misol qarang imey tizimi ikki ming o'n to'qqizinchi yil noyabr oyida joriy qilingan bo'lsa endi to'liq ishga tushishi ikki ming o'n to'qqizinchi yil ya'ni o'tgan yili birinchi yanvardan o'n beshinchi sentyabrgacha tasavvur qilyapsiz o'tgan yili birinchi yanvardan o'n beshinchi sentyabrgacha ya'ni uz ima tizimi yo'q vaqtda o'zbekistonga uh, ellik sakkiz ming sakkiz yuz o'nta telefon import qilingan ya'ni xorijdan rasman bizga kirib kelgani ellik sakkiz ming sakkiz yuz o'nta bu rasman ya'ni bu ro'yxatdan o'tib davlatga bojlar turli xil to'lovlar to'langani to'rtu o'ndan olti million dollarlik endi uz ime tizimi ishga tushgandan keyin ya'ni mana shu yil 2020 ming yigirmanchi yil birinchi yanvardan 15 beshinchi sentyabrgacha to'rt yuz ellik bir ming o'ttiz to'qqizta telefon import qilingan tasavvur qilyapsiz tizim joriy qilingungacha to'qqiz oy davomida ellik ellik sakkiz ta telefon tizim joriy qilingandan keyin to'rt yuz ellik bir mingta telefon salkam to'rt yuz ta telefon ko'payib ketyapti o'ylashingiz mumkin nima o'zbekistonliklar yoppasiga yotib olib telefon sotib olishdimi yo'q unaqa bo'lmagan bunchalik to'rt yuz mingta ko'p nima uchun nimaga sababi o'tgan yili hammasi noqonuniy kirgan edi ya'ni mana shu yetmayotgan to'rt yuz ming endi qonuniy bo'lib ro'yxatdan o'tib davlatga kerakli bojlar ya'ni byudjetni to'ldiryapti byudjet to'lsa sizu biz ya'ni oddiy fuqarolar uchun ham foyda bo'ladi demak o'tgan yillarda to'rt mingdan ortiq telefonlar noqonuniy aylanma yo'llar bilan e, hech qanaqa soliqlarni yoki bo'lmasam kerakli to'lovlarni to'lamasdan sotilgan mana shu noqonuniylarga qarshi bu tizim kerak to'g'ri buni tan olishimiz kerak ochig'i bizga yoqmayotgan bo'lsa ham faqat bu tizim qolsin lekin xalqdan pul olmasin ya'ni shunda no ham qarang davlat foyda qilyapti-da, ya'ni eski gapimni takrorlayman qarang o'tgan yil 2019 yil davlatga tushgan ekan to'qqiz yuz importidan jami qanieydi yuz milliard so'm davlat byudjetiga qo'shimcha yuz milliard so'm pul undirilgan o'tgan yil ikki ming o'n to'qqizinchi yilda sakkizu o'nda yetti milliard so'm bo'lgan to'qqiz oy davomida hozirgi joriy yilda yetmish ikki milliard so'm davlatga ko'proq pul tushgan umuman imay tizimi joriy qilingandan keyin yuz milliarddan oshiq davlat byudjetiga pul tushyapti ya'ni bu tizim shundaq ham davlatga byudjetiga ki foyda keltiryapti ikkinchi tomondan yana xalqdan biz pul talab qilyapmiz yana xalqdan biz pul olyapmiz bu ikki hissa soliqda bu shuning uchun ham tarafdoriman imay tizimi qolsin tugatilmasin lekin tekin bo'lsin va yengil bo'lsin ro'yxatdan o'tish oson bo'lsin xalqni qiynamasin shu Xo'p, keyingi savollarimiz juda ham chatta savollar ko'payib ketibdi sog'liklaringiz yaxshimi rahmat sog'likmizda qayg'urgan barchaga rahmat duolaringizni unutmaysiz degan umiddaman xo'sh nega qonunlar buni asosiy demak assalomu alaykum bizni davlat sharoitida nega qonunlar amaldorlar uchun ishlamaydi bu endi umumlashtirish kerak emas to'g'ri amaldorlar uchun ishlaydigan joylari ham bor biz butun amaldor bo'ldimi u qonunga rioya qilmaydi degan bir nazariyani ilgari surishimiz noto'g'ri ammo savol beruvchi do'stimizni voy tepaga chiqib ketib qolibdi ko'ra olmay qoldim abdullohmi dedilar adashayotgan bo'lsam uzr savol beruvchi do'stimizning ham fikrlarida jon bor ya'ni ayrim holatlarda o'sha Uh, mansabdor shaxslar ma'lum bir xatti uh, harakatlari evaziga faqat uzr so'rash bilan uh, qutulish uh, qutulayotganligi qandaydir uh, jazo qonuniy jazo qo'llanilmayotganligi haqidagi gaplar kecha yoki bugun paydo bo'lmagan bu anchadan buyon bor gaplar o'ylaymanki vaqt o'tishi bilan uh, bu vaqt talab qiladigan masala bo'lsa kerak um, bilmadim endi bizni o'zimizni sharoitdan kelib chiqib gapiryapman har holda vaqt o'tishi bilan bu narsalar poyoniga yetadi ya'ni qonun o'zi bitta ideyani har doim ko'p marta ta'kidlayman ya'ni qonun hammaga teng bo'lsin qonun hamma uchun teng bo'lsin shohmi gadomi u davlat rahbarimi oddiy fuqaromi amaldormi vazirmi yoki bo'lmasam ishsiz fuqaromi farqi yo'q yoshmi qarimi ayolmi erkakmi hammaga qonunlar bir xilda ishlashi kerak endi bunaqangi ideal jamiyat yo'q aslida bunaqa ideal jamiyat o'sha biz orzu qilgan eng demokratik davlatlarda ham bu darajada ideal emas ya'ni yuz foiz hamma joyda amal qiladi istisnolarsiz deyolmaymiz albatta ularda ham ma'lum bir holatlar bo'ladi lekin foiz nuqtai nazaridan bizda bu foiz ko'proq ularda kamroq biz hech qachon yuz foizlik natijaga intilish kerak emas bunaqangi utopiya yo'q bu yer yuzida inson borki unaqa yuz foizlik narsani qilib bo'lmaydi ya'ni butunlay yuz foiz poraxo'rlikni yo'qotib bo'lmaydi butunlay yuz foiz har qanday jamiyatda ham men faqat o'zbekiston haqida gapirmayapman dunyoning istalgan jamiyati haqida ham tanish bilishchilikni yuz foiz yo'qotib bo'lmaydi nima deydi mansabini suiste'mol qilishni yuz foiz yo'qotib bo'lmaydi chunki inson bu insonmizki biz xato qiluvchimiz insonmizki biz qonunlarni aylanib o'tuvchimiz faqat foizda kamroq bo'ladi bizda hozir masalan qirq foiz yaxshi bo'lsa qaysidir davlatlarda to'qson foiz yaxshi demak biz hech bo'lmasa ellik oltmish yetmish mana shunaqa to'qsonga chiqishga harakat qilishimiz kerak xo'sh keyingi savollarimiz o'ziz haqingizda gapirib bersangiz sarvar bahromqulov endi keling o'zim haqimda bir alohida suhbatlashganimizda gapirib beraman ho'p gulirano omonova o'n ikkinchi oktyabrda o'qish boshlansa kechkida o'qiydigan studentlar qachon o'qishga aynan qaysi vaqtda borishadi oldindan rahmat yaxshi savol gulirano lekin ochig'i bu savolni javobi menda yo'q ekan Uh, buni bunday nima uh, deydi o'ta um, ma'lum bir qonun qoidalarda ya'ni qarorlarda uh, nizomlarda belgilanmagan bunday savollarni uh, eng yaxshi javobini oliy ta'lim muassasasini o'zi beradi shuning uchun çün, barcha talabalarga ham tavsiya qilar edim misol uchun bu yil talabalikka kirganlarga mana uh, birinchi kurslardan nima hujjatlar talab qilinyapti iltimos aytib yuboring deydi yoki qayeqqa olib borib berishim ekan aytib yuboring deydi uni boshqa odamlardan emas bevosita oliy ta'lim muassasasidan qidirib bilishingiz mumkin buning uchun saytiga kiring oliy ta'lim muassasalarini telegram kanallariga kiring telefon raqamlari qoldirilgan bo'lsa ular bilan bog'lanishga harakat qiling balkim ko'tarmas to'g'ri bu ham hamma telefon nomerini ko'taradi ham deyolmayman bu muammo ham bor lekin izlagan imkon topadi deydi shuning uchun gulirano kechki o'qiydigan um, talabalar qanday bo'lishini yaxshisi o'zingiz shu talabalikka qabul qilingan oliy ta'lim muassasasidan so'raganingiz ma'qul ochig'i menda bu haqda ma'lumot yo'q uzr so'rayman xo'sh ikki ming yigirma bir ikki ming yigirma ikki ming yigirma birinchi o'quv yiliga respublika oliy ta'lim muassasalarida turdosh bo'lmagan yo'nalishlar bo'yicha o'qishni ko'chirish natijalari qachon chiqadi umid hasanov bu hali chiqmadi davlat qabul komissiyasi tasdiqlab berishi kerak ya'ni turdosh bo'lmagan mana o'zi o'qishni ko'chirishni bir nechta yo'l toifalari bor toifa deylik birinchisi xorijdan o'zbekistonga o'qishni ko'chirish buni dastlabki natijalari chiqdi testlari bo'ldi hali xorijda qolib ketganlar uchun qo'shimcha test o'tkazilishi kerak edi ma'lumot uchun aytib o'tib ketay joyi kelganda oliy oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi bu haqda ma'lumot berdi o'zini kanalida demak yodingizda bo'lsa oktyabr oyini dastlabki o'n kunligida o'sha xorijda qolib ketgan ariza yuborgan beshinchi avgustgacha ariza yuborgan lekin karantin sababli o'zbekistonga kelolmaganlar uchun qo'shimcha o'n to'rtinchi o'n beshinchi oktyabr kunlarida test bo'lishini e'lon qildi demak ular allaqachon kelib olgan bo'lishi kerak sababi dastlabki testlar o'sha sentyabr oyini boshida bo'lgan edi beshinchi oltinchi sentyabr kunlari mana bir oydan o'tib ikkinchi test bo'lyapti lekin bir narsani e'tibor qarating bu o'n to'rt o'n beshinchi oktabrdagi testlar kimlar uchun bu ariza yuborib lekin testga kelolmaganlar uchun agar kimdir beshinchi avgustgacha o'sha transfer nuqta edu nuqta uz sayti orqali ariza yubormagan bo'lsa umuman yubormagan bo'lsa o'n to'rt o'n beshinchi oktyabrdagi testlarga kira olmaydi ular o'sha ariza yuborganlar haqida va ariza yuborganlar testni onlayn testi qayerda qachon bo'lishini o'zini sh transfer nuqta egu nuqta uz saytidagi shaxsiy kabinetiga kirib bilib olish mumkin o'sha yerda abituriyent qaydnomasi chiqadi uh, mavzuni davom ettiramiz umidjonni savollariga demak birinchisi xorijdan o'zbekistonga ko'chirish ikkinchisi o'zbekistondagi xorijiy davlatlarni filiallaridan yoki nodavlat tashkil nodavlat oliy ta'lim muassasalaridan davlat muassasalariga o'qishini ko'chirish uchinchisi davlat muassasalarini ichida bir turdosh yo'nalishdan ikkinchi turdosh yo'nalishga masalan san'atdan san'atga yurisprudensiyadan yurisprudensiyaga moliyadan moliyaga tibbiyotdan tibbiyotga bu bitta alohida toifa buni ham javobi chiqdi lekin buni ham menimcha barcha javob barchasini javobi chiqmadi bilishimcha oliy ta'lim vazirligi o'zini tasarrufidagi institutlar oliy ta'lim muassasalari uchun e'lon qildi lekin qoida bo'yicha nizom bo'yicha har bir vazirlik turdosh ya'ni ichki переvodlarni o'zini o'sha vazirligi tasarrufidagi oliy ta'lim muassasalari uchun o'zi e'lon qiladi masalan tibbiyotdan tibbiyotgani sog'liqni saqlash vazirligi e'lon qiladi yurisprudensiya doirasida bo'ladigan bo'lsa ichki перевод bo'lsa masalan adliya vazirligi e'lon qiladi yoki aytaylik agrar universitetdan agrar universitetdan boshqa bir yo'nalishiga yoki bo'lmasam biror bir boshqa hududiy filiallariga bo'ladigan bo'lsa qishloq va suv qishloq xo'jaligi vazirligi e'lon qiladi umuman har bir vazirlik o'zi e'lon qiladi oliy ta'lim e'lon qildi ammo afsuski ayrim vazirliklar haligacha e'lon qilmayapti endi sababi nimaligini ochig'i men bilmadim o'zi bu переводlar tizimini qayta ko'rib chiqish kerak to'g'risi bunchalik ko'p darajada перевод bo'lishini ham men uchun tushunmayman bu bilmadim yoshlarimizda bir nima deydi aniq maqsadlar yo'qligini ham bildiradida ya'ni tangani ikkinchi tomoniga qarasak juda ko'p перевodlar oy bir har yili qirq ming ellik ming talaba shuni ariza beradi xohlaydi o'qishini boshqa joyga ko'chirishga to'g'risi bu juda katta raqam odam endi bitta yo'nalish tanlagandan keyin avvalosi topshirayotganda o'zi bilishi kerak qayerda o'qimoqchi kim bo'lmoqchi va undan keyin ha deb undan bunga bundan bunga o'taverish kerak emas agar abituriyent o'ziga qo'yib beradigan bo'lsa talabalar o'ziga har yili bitta institutga o'tib chiqadi bu ham unchalik to'g'ri emas har holda umuman пpeрevodlar tizimi haqida bir balkim alohida video qilarmiz to'g buni o'zgartirish kerak avvalosi juda unaqa ha deb bu universitetdan bu universitetga o'tishni kamaytirish kerak sababi bu yerda ham baribir korrupsiya elementlari ham borda ya'ni osonroq universitetlarga kirib olavergin men seni o'qishingni keyin престижныйga o'tkazib beraman yoki qozog'istonni umuman siz nomini ham bilmaysiz bitta universitetiga olib ob kirib qo'yaman keyin ikkinchi kursga bir yildan keyin o'zbekistonga qaytib kelasan ellik olti ball olsang bo'ldi degan bir nima deydi va maqsadi maqsadi ezgu emas maqsadi ilm olish emas u yerda maqsadi keyingi yil perevod qilib kelish bo'ldi yagona maqsadi shu u yerda o'qitadimi o'qitmaydimi qozog'iston qirg'iziston tojikistonni umuman qiziq emas u qanaqa institut o'zi hech kimga qiziq emas bir amallab imtihonsiz talaba bo'lsa bo'ldi keyingi yil xudo xudoposhsho bir narsa degani bordir xudoni ham перевод qilamiz o'tib olamiz degan bir niyat to'g'ri emasda niyat egri mana shunaqa ham juda ham ko'payib ketyapti bu bir tomoni bo'lsa tangani ikkinchi tomoni переводlar tizimini o'zini shaffof ochiq oshkora har bir savolga javob bor tizim hali yaratilmagan savollar ko'p mavhumlik ko'p mavhumlik ko'p joyda nima bo'ladi korrupsiya bo'ladi boshqa nima bu insoniyatni oltin qoidasiku bu afsuski ko'p muammolarimiz bor umidjon savolingizga aniq javob berolmaganim uchun uzr ya'ni qachon chiqadi turdosh bo'lmagan yo'nalishlarga degansiz bilmadim ochig'i xudo biladi kutish kerak shu savolingiz nuqtai nazaridan o'zimni fikrlarimni aytdim xo'sh Uh, assalomu alaykum xushnund aka kontrakt masalasi bo'yicha savol bor edi prezident qarori bo'yicha kontraktni to'rt toul, bo'lib to'lash haqida aytilgandi lekin universitet bundan bizni xabarimiz yo'q deyishyapti şey shu haqida fikringiz uh, bo'lib bo'lib to'lash uh, <coughs> haqiqatdan ham bu uh, ancha avval ko'tarilgan masala bu haqida bir maqolalarimni ham taklif qilgan edim kerak bo'lsa so, oyma oy bo'lib to'lash imkoniyatini yaratish haqida deb adashmasam bu masala hal bo'lgan edi ya'ni o'tgan yildan boshlab haqiqatdan bo'lib bo'lib to'lash imkoniyati bor edi agarda universitetlar yo'q bunaqa imkoniyat yo'q masalan ma'lum bir uh, paytgacha ellik foizini to'lang deyotgan bo'lsa buni ham asosi qayer davlat qabul komissiyasida shunaqa chiqdi ya'ni adashmasam to'lasin degan qaror yani, chiqdi uh, bu masalani bir o'rganib uh, kanalimda ko'tarib chiqaman hozir uh, ayni qaysi prezident qarori qaysi bandi eslolmayapman Is shuning uchun noto'g'ri gapirib qo'ymay lekin tez kunlarda sizga va'da beraman bezodbek xudo xohlasa olib chiqaman bu masalani va mutasaddilar bilan bir yechimga kelishga harakat qilamiz ularga yetkazaman buni assalomu alaykum akmal turdaliyev savol bermoqdalar mashina zavodi qachon yopiladi mashina zavodi bo'yicha ham pozitsiyam o'sha o'sha ya'ni mana akmaljon nega zavodni yopmoqchisiz zavod sizga nima qildi zavodni yopish nima keragi bor ishlab turibdi zavod bitta zavod ochish oson emas ish o'rnini yaratish oson emas ishlab turibdi ishlaversin nima uchun biz faqat yopish kesish bitta tizimni yo'qotish parchalash haqida o'ylaymiz vaholanki o'sha zavod ishlasa ishlaversin aslida zavod muammo emas o'zbek xalqi uchun o'sha zavod bizga muammolar tug'dirayotgani yo'q muammolar shu zavodni sun'iy monopoliyaga aylantirib qo'ygan qonunchilikda ya'ni biz faqat pastdagilarga yopishamizda zavodni yo'qotish kerak un tashkilotni yo'qotish kerak bu tashkilotni yo'q aslida muammo teparoqda emasmi ya'ni nima agarda mana shu mana avto uzavtom uzavto motors deylik nomi o'zgargan uz avto motors zavodi ishlab turibdi nechidir ming o'zimizni yurtdoshlarimiz oyligini olib turibdi oilasini tebratib turibdi ichki bozorimiz uchun moshinalar ham chiqarib turibdi yaxshi endi bizni muammo nima narxlar qimmat deymiz ho'p narxlar nega qimmat sababi raqobat yo'q raqobat nimaga yo'q sababi import yopib qo'yilgan ya'ni siz xorijdan biror boshqa bir kia yoki bo'lmasam nima deydi mercedes bmw toyota olib kelmoqchi bo'lsangiz siz juda katta boj to'laysiz buni natijasida tan qimmat bo'lib ketgani uchun noiloj uz avtomotorsi chiqargan E, moshinasini sotib olishga majbur bo'lasiz nisbatan arzonrog'i shu lekin u o'zini sifatiga arziydimi bu narx yo'qmi degan savolsiz ularni o'ylantirmaydi sababi o'zbekistonda bozori yopiq faqat ular bor shuning uchun bunday holatda raqobat yo'q joyda albatta iste'molchini yelkasiga juda katta e, nima deydi yuk tushadi нагрузка deydi yuk tushadi shuning uchun kelinglar yaxshisi mayli zavod qolsin uni ishlab turaversin importni ochaylik ya'ni siz e, agarda o'n ming dollarga nexia sizga yoqmayotgan bo'lsa marhamat sakkiz ming dollarga kiani qaysidir demak e, modelini import qilib olib keling yoki o'n ming dollarga mayli yoki o'n ikki ming dollarga o'n besh ming dollarga deylik o'n mingga buni olgandan ko'ra misol uchun yigirma ikki ming dollar atrofida bo'ladimi trekerni nima deydi avtomat korobkasi demak yigirma ikki mingga trekerni avtomat korobkasini sotib olgandan ko'ra o'n sakkiz ming yigirma mingga boshqa xorijdan moshina olib keladigan bo'ling ana undan keyin zavod o'zgarishni boshlaydi e to'xta deydi moshinalar ham sotilmayapti demak men qayta ko'rib chiqaman o'zimni biznes modelim modulimni ko'rib chiqaman deydi va hokazo hammasini ko'rib ular ham keyin shu bozorga moslashishga harakat qiladi shuning uchun zavodni yopish haqida o'ylamaylik akmaljon akmal akamisiz zavod turaversin faqat mana shu o'zbekiston ichida sog'lom raqobat muhitini yaratish haqida ko'proq o'ylashimiz kerak shunda bizga nima deydi iste'molchilarga yuk bo'layotgan zavodlar ham o'zini yoki eplaydi yoki bankrot bo'lib o'zidan o'zi yopilib ketadi biz yopishimiz ham shart emas o'zidan o'zi bankrot bo'lib yo'q bo'lib ketadi chunki osiladigan boshqa iste'molchi qolmaydi siz arzonroqqa boshqa narsani olishni boshlaysiz shunaqa imkoniyat berishsin bo'ldi muammo hal bu yerda ortiqcha muammo yo'q yoki biz bu zavodga raqobatbardosh bo'lgan o'zbekistonda bir nechta zavod qurishimiz ham shart emas zavod qurish unaqa oson ham emasda misol uchun bmw kelib birda zavod qurmaydi o'zbekistonda juda unaqa katta bozor yo'q hali shart ham emas nimaga qurish kerak zavod moshinasini olib kelib sotsin bizda bo'ldi faqat arzon import bojlari evaziga shu shu narsani ko'proq talab qilishimiz kerak kerakan meni pozitsiyam shunaqa to'g'risi zavodni yopishdan ime tizimini butunlay yo'qotishdan yoki yana nimanidir tugatishdan buni targ'ib qilmoqchi emasman shunchaki sog'lom mantiqiy ishlashni boshlashimiz kerakda ho'p o'qishlar ochilishi to'g'risida hech narsa yo'qmi sadriddin najmiddinov so'rabdilar yo'q hozircha lekin o'n ikkinchi oktyabrdan Uh, menimcha har bir talabalarga birinchi kurs talabalariga o'zlari o'qishga kirgan oliy ta'lim muassasalari e'lon qilgan bo'lsa kerak bir haftalik an'anaviy darslar boshlanish arafasida bu endi birdaniga umuman universitet nima institut nima bilmagan talaba bilan masofaviy boshlab ketish qiyin uh, hech tanimaydi tasavvur qilyapsiz biror marta ko'rmagan ko'rishmagan o'qituvchilarga bilan ishlash emasda shuning uchun bir marta bir hafta chaqirib tushuntirib o'sha universitet o'zi haqida ma'lumotlar berib kerakli dekani zam dekani yoki bo'lmasam boshqa o'qituvchilari bilan kontaktlar almashib ana undan keyin onlayn boshlash boshlamoqchi tibbiyot oliygohlarida o'qish boshlandi bu ham bitiruvchi kurslar uchun va ordinator ordinatura va shu magistraturada o'qiyotgan magistrantlar uchun menimcha endi o'zimni taxminim ikkinchi agarda olloh yordam berib o'zi shu balolarni daf qilib holat ancha yaxshilansa menimcha ikkinchi semestrdan boshlab ya'ni bahordan boshlab hamma shu eski an'anaviy tizimga ya'ni birinchi kursdan toki bitiruvchi kursgacha an'anaviy tizimga o'qishga qaytsa kerak bu meni taxminlarim yana ham alloh bilguvchi biz kutamiz endi bizni qo'lim insonlar bilan bog'liq bo'lmayaptida bu ya'ni qaysidir bir vazir oliy ta'lim vaziri talabalarni qaytishini xohlamayotgani uchun bo'lmayapti yoki qaysidir bir hukumatdagi ta'limga javobgar shaxs o'tirib olib hamma ketsin <usimus> masofaviyda o'qisin <usimus> yoki hamma qaytsin deb ya'ni insonlar qilmayaptida bu narsani insonlarni qo'lida bo'lganda allaqachon masofaviy emas an'anaviyda o'qilgan bo'lardiku chunki masofaviyda muammolarni ko'rib turibmizku internet muammosi va hokazo sifat darajasi ozi shundoq ham bizda juda yam past bo'lgan sifat battar tushib ketyapti afsuski bu fors major shuning uchun biz faqat duo qilamiz boshqa ilojimiz ham yo'q ochig'i xo'sh Hmm, ikki yoshgacha bo'lgan uh, assalomu alaykum xushnudbek demak abbosbek kabulov uh, savollari uh, ikki yoshgacha bo'lgan bolalar nafaqasi o'zboshimchalik bilan mahalliy fuqarolar yig'ini raisi tomonidan to'xtatib qo'yilsa qaysi davlat idorasi yoki tashkilotga ariza yoki shikoyat bilan chiqay eng uh, avvalo uh, abbosbek bir narsa adashmasam prezident farmoniga ko'ra bolalar nafaqalari avtomatik uzaytirildi uh hammada -huh. ikki yoshgacha bo'lganlarda agarda hali ikki yoshgacha to'lmagan bo'lsa bolasi avtomatik uzaytirilgan pandemiya sharoitida aholini o'sha ijtimoiy qatlamini ijtimoiy zaif qatlamini qo'llab quvvatlash maqsadida nafaqalar avtomatik uzaytirildi buni mahalla fuqarolar yig'ini o'zidan o'zi uz o'zboshimchalik bilan to'xtatishga haqqi yo'q eng avvalo endi agarda e besh qo'l barobar emas hamma ham qonunni yaxshi bilmaydi qaniydi endi bizda yozilgan qonunlar hammasi butun o'zbekiston bo'yicha ishlab ketganda voy bilasizmi qanaqa jamiyat bo'lardik qanaqa rivojlangan bo'lardi afsuski qog'oz boshqa amaliyot boshqa shuning uchun bor unaqangi mahalla fuqarolar yig'ini raislari ham yo'q emas agarda mobodo o'zbashimchalik bilan tugatgan bo'lsa unda siz tuman demak mahalla va oilani qo'llab quvvatlash vazirligi ochilgan ana o'sha vazirlikni tuman bo'limiga agar tuman bo'limida ishingiz hal bo'lmasa viloyat bo'limiga boshqarmasiga u yerda ham ishingiz hal bo'lmasa Uh, respublika demak vazirlikni o'ziga murojaat qilishingizni tavsiya qilaman balkim sizga yordam yana ham osonroq va nazoratga olinishi uchun o'sha uh, prezident qabulxonasi orqali balki murojaat qoldirarsiz bor vaziyatni aytib endi hozir men juda yam qisqa bilib turibman nima sababligini aytmagansiz uh, prezident qabulxonasi orqali demak virtual qabulxonasi orqali o'n nol nol qisqa raqamiga telefon qilib yoki m nuqta go nuqta uz portaliga kirgan holatda yoki xalq qabulxonalariga borgan holatda murojaat qilsangiz menimcha ishingiz bitadi sizni muammoingizni hal qilib beradigan tashkilot esa hal yana takrorlayman mahalla va oilani qo'llab quvvatlash vazirligi rahmat xo'sh jm uz bilan sud jarayoni nima bo'ldi hech qanday ma'lumot chiqmayaptiku iqboljon matmarov e, yoquboljon ma'lumot chiqyapti e, menimcha ommaviy axborot vositalarini kuzatib borsangiz e, bu bo'yicha ma'lumotlar chiqib turibdi kecha ham sud bo'lgan da yana, yana qoldirildi ya'ni o'sha e, O'z Avtomotors yuristlari o'z uzatomotors tomoni ayrim maxfiy hujjatlarni taqdim qilgan maxfiy grifi bilan chiqqan hujjatlarni va suddan bu maxfiy hujjatlarga en di dopusk bo'lishi kerak agar xabaringiz bo'lsa maxfiy hujjatlarga bilan hamma ham ishlay olmaydi uning uchun maxsus dupusk berilgan insonlar bor <laughs> shuning uchun maxfiy hujjatlar <laughs> bo'lgani uchun yopiq <laughs> tarzda ko'rishni <laughs> so'ragan <laughs> sud mana shu iltimosnomani ko'rib chiqish uchun qoldirdi endi bilasizmi sud jarayonlari bu juda tez bitadigan jarayon emas sud protsesi cho'ziladi ancha cho'ziladi balkim mana shu gm va monopoliya monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi o'rtasidagi sud jarayoni ham balkim uch oy to'rt oy bo'lishi mumkin biz bilmaymiz chunki hamma ma'lumotni batafsil ko'rib chiqish kerak bo'ladi endi umid qilamiz men yana hali ayta hali aytganimni yana takrorlayman bu sud aslida juda unaqa biz uchun hal qiluvchi sud ham emas nima narxni tushirishni so'rashyapti şey tannarxni narxni hop yutqizdi deylik uzavtomotors nima qiladi moshinasini narxini tushiradi tannarx qancha tushiradi tushirsa qancha ko'tariladi o'zi bir besh million tushirar o'n million tushirar o tushirdi tushirgandan keyin yana ko'taradi ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin yana sudlashamizmi yana yutsak yana tushiradi yana ko'taradi ya'ni bu muammoni yechimi emas biz kasallikni oldini olish haqida o'ylamayapmiz yana aytaman zavod bilan kurashish bu shunchaki tishimiz og'rib turibdi hozir juda qattiq og'riyapti biz og'riyotgan tishimizni davolamoqchi emasmizda bu, bu dorini ichib sal bo'lsa ham og'rini qoldirmoqchimiz og'rigimiz qoldi lekin kasallik turibdiku baribir tishimizda ertaga yana og'rishni boshlaydi shuning uchun zavod bilan kurashgandan ko'ra hukumatga tushuntirish kerakki sog'lom raqobat muhitini ochsin bo'lmasa ham biz hech narsaga erishmaymiz bu suddan men ko'p narsa kutayotganim yo'q chunki bu sud bizni muammolarimizni yechimi emas bu sud shunchaki ma'lum bir vaqt davomida sizni bizni aldab ya'ni shu nima bilandir chalg'ib voh yutdik voh yutqizdik deymiz lekin muammo hal bo'lmaydi men bu suddan hech narsa kutayotganim yo'q ochiq xo'sh ma'murat toshpo'latov xushnodbek ukajonim umringiz uzoq bo'lsin tani sog' bo'lsin rahmat ma'murat opa rahmat kattakon barchaga rahmat xo'sh savollar davlat tashkilotidan mukofot olishni qanday turlari bor ayniqsa yigirma yigirma besh yil mehnat faoliyati bo'lsa alijon Can vahobjonov savol beribdilar e, endi alijon aka yigirma yigirma besh yil haligi e, qilgan ekansiz e, faoliyat yuritgan ekansiz bitta narsa bir narsani tushunaylik qaysidir bir tashkilotda xodimni mukofotlash tartibi o'sha tashkilotni ichki hujjatlari bilan belgilanadi ya'ni bu mehnat kodeksida umumiy aytilgan ish beruvchi xodimni yaxshi ishlagani uchun o'z vakolati doirasida moddiy rag'batlantirishi mukofotlar berishi turli xil misol uchun yubileylariga bir yubiley munosabati bilan nimadir bersa yaxshi ishlagani uchun oy oxirida qo'shimcha ustamalar va hokazolar berishi mumkin ya'ni shunaqa rag'batlantirishi mumkin degan bu umumiy gap qonunda aniq aytilmagan chunki aytishni iloji ham yo'q masalan yigirma yil ishlaganlarga mana bunaqa mukofot berilsin deb qonunda aniq aytib bo'lmaydi bu narsa eng avvalo korxonani ichki qoidalarida belgilanadi qaysidir tashkilotda uzoq yillik mehnati uchun qo'shimcha ustamalar bor misol uchun besh yil ishlasa aytaylik besh foiz o'n yil ishlasa o'n foiz masalanda endi yigirma yil ishlasa ellik foiz qo'shimcha mukofot berilsin deydi bu qaysidir tashkilotda bor qaysidir <laughs> tashkilotda yo'q <laughs> shuning <laughs> uchun siz qaysi tashkilotni so'rayotganingizni bilmadim yigirma yigirma besh yil davomida mehnat faoliyati bilan shug'ullangan xodimlarni xodimlarni qanday mukofotlash mumkin birinchidan eng avvalo qandaydir qo'shimcha ustamalar berilishi mumkin agar korxonani ichki tartibida belgilangan bo'lsa bundan tashqari qandaydir qo'shimcha ijtimoiy paketlar berish mumkin masalan ma'lum bir yil davomida ishlasa sanatoriyalarga tekin putyovka yoki qaysidir davolash masalan butun oilasi bilan aytaylik bitta tashkilot qaysidir xususiy klinika bilan yoki davlat klinikasi bilan shartnoma qiladida yigirma yil davomida ishlagan xodimlarni o'zini oila a'zolarini farzandlarini tekin tibbiy ko'rikdan o'tkazish davolash uchun shartnoma qilib qo'yadi va shunaqa imtiyoz beradi ijtimoiy borasiz ko'rinasiz pulini siz ishlayotgan tashkilot to'laydi unaqa qilish mumkin yoki sizga qanaqadir bir <mukafadlar> çun, bila, edir, o, o, barabara, barabara da, bir martalik mukofotlar berish mumkin misol uchun ishlayotganingizga 20 yil to'ldi shu munosabat bilan qandaydir o'z oylik ish haqingizni bir baravari ikki barobar 10 barobar miqdorda mukofot berilishi mumkin buni endi har bir tashkilotning o'zini ichki qoidalari yoki yana bir mukofotlash bor masalan agar davlat tashkilotlari bo'lsa ma'lum bir misol uchun mustaqillik bayrami arafalarida yoki shunaqa bayramlar arafasida rag'batlantirish uchun davlat mukofotlari bilan demak taqdirlash uchun tashkilotlardan nomzodlar so'raydi har bir vazirlik o'zini ishlayotgan xodimlari nomzodini beradi masalan sog'lom avlod uchun ordeni bilan taqdirlash haqida qaysidir bir ə, aytaylik tibbiyot birlashmasi o'zini bitta nomzodini berishi mumkin sog'liqni saqlash vazirligi yoki bo'lmasam shuhrat medali bilan mehnat shuhrati ordeni bilan masalan taqdirlash uchun o'zini xodimlarini nomzodlarini beradi balkim shunaqa nomzod ham berilishi mumkin shuning uchun bunga ham aniq javob bera olmayman sababi har bir tashkilotda rag'batlantirish tizimi har xil shuning uchun siz ichki demak kadrlaringizdan so'rang yoki bo'lmasam tashkilotdagi kasbiy uyushma rahbaridan so'rab ko'rsangiz maqsadga muvofiq bo'lar edi rahmat xo'sh keyingi savolimiz demak qizim voy o'tib ketib qoldi uzr so'rayman o'tib ketib qoldi sirtqiga qizim sirtqiga kirdi degan bir savol bor edi afsuski o'tib ketib qoldi xo'sh oqila begmatova singlim o'qiydigan ta'lim maskani bilan bog'lanib yetimligini aytib onam nafaqaxo'rligini tushuntirgan edim ulardan faqatgina chin yetimlarga beriladi degan javobni oldim sizni fikringiz qanaqa endi nima beriladini aytmagan ekansiz a, e, a moddiy yordam beriladi ha tushundim demak moddiy yordam berilishi o'zi o'tgan uh, o'tgan uh, yo mana shu yilda ya'ni o'tgan semestrda demoqchi uh, o'tgan semestrda juda yam um, talabalar norozi bo'lgandan keyin hukumat uh, bir qaror qabul qildi ya'ni um, talabalar kontrakti bo'yicha va o'sha yerda har bir rektorga o'ziga vakolat berildiki har bir oliy ta'lim muassasasi o'zini imkoniyatlaridan kelib chiqqan holda o'sha chin yetim talabalarni qo'llab quvvatlash va o'zi boshqa o'sha ehtiyojmand talabalarni qo'llab quvvatlash uchun ma'lum bir demak nechidir foizini kontraktini to'lab berish universitet hisobidan yoki bo'lmasam boshqacha moddiy yordamlar berish nazarda tutilgan endi bu yerda chin yetim haqidagi gaplarda ham jon bor e, ya'ni haqiqatda agar men adashmayotgan bo'lsam hozir menimcha qidirishga ulgurmay qolaman jonli efir paytida e, adashmasam chin yetim deyilgan edi chin yetim degani bu otasi ham onasi ham vafot etganlar aytiladi yetim talabalar bu yoki otasi yoki onasi ikkalasidan biri vafot etgan hisoblanadi o'sha chin yetim talabalarga yordam berish haqida gap bor edi ya'ni oliy ta'lim muassasasi noto'g'ri aytmayapti menimcha yana ham men o'zim uchun yana yozib qo'yaman buni bu masalani ham bir o'rganib bog'lanib kerakli mutasaddilar bilan javob berishga harakat qilaman rahmat keyingi savol Mm, mehroj qurbonqulov ikki ming o'n sakkizinchi yilda super kontrakt o'qimoqchi bo'lganlarga o'zi tanlagandan boshqa arzonroq yo'nalishni tanlash imkoniyati berilgan hozir ham amaldami hozirgi qiyin paytda bu imtiyoz juda ko'pchilikka yordam bo'lar edi haqiqatdan nafaqat ikki ming o'n sakkiz e, mehrojbek ikki ming o'n to'qqizinchi yilda ham bunaqa imkoniyat bor edi ya'ni e, o'zi arzonroqqa ko'chirish nima degani o'zi bu mana talaba abituriyent beshta yo'nalishni tanladi beshta yo'nalishni tanlaganda bilamizki fanlar ketma ketligi bir xil bo'lishi kerak edi masalan birinchi aytaylik biologiya ikkinchi kimyo va bunday holatda mana shunday ketma ketlikdagi yo'nalishni tanlaganda beshta yo'nalishdan qaysidir biri hozir adashmasam qanday edi ha demak davolash ishi aytaylik o'n yetti barobar super kontrakti lekin oliy hamshiralik misol uchun o'n ikki barobar yoki o'n besh barobar qaysidi xalq tabobati masalan undan arzonroq bo'lishi mumkin mana shunaqa paytda abituriyent ko'chirishi mumkin edi ya'ni o'zi kirgan joydan imkoniyat berilar edi o'zini mana shu misol uchunla o'n sakkiz baravarlikdan o'n besh o'n ikki hozir mana sakkiz arzonladiku o'sha yo'nalishlardan birini tanlashga imkoniyat berilgan edi bunda eng asosiy sharti adashmayotgan bo'lsam o'zi propiskadan o'tgan hududi bo'yicha tanlay olardi va ikkinchisi fanlar ketma ketligi teng bo'lishi kerak edi endi bu, bu hozirgi bu yil bormi yo'qmi buni ochig'i bilmadim sababi kuni kecha chiqqan davlat qabul komissiyasini qarorini ko'rishimiz kerak o'sha qarorda bu narsa yozilganmi yoki yo'qmi ochig'i men hali ko'rmadim hali tarqatilmadi agar adashmayotgan bo'lsam men bir ko'ray tanishib chiqay va bu masalani ham agarda bor bo'lsa bunaqa imkoniyat xabar qilaman agarda yo'q bo'lsa ham o'sha kanalimni telegramdagi kanalimni kuzatib borsangiz ma'lumot berishga harakat qilaman lekin yaxshi narsa so'ragansiz to'g'ri va o'zi bu yil super kontrakt haqida gap ketgan ekan bir qancha yengilliklar berildi bu pandemiya sharoitini hisobga olib eng avvalo narxlar arzonlashdi sezilarli arzonlashgan buni ko'rishimiz mumkin birinchisi demak nima imkoniyatlar berildi birinchisi narxlar arzonlashdi super kontraktda ikkinchisi super kontrakt o'sha baravar nechidir baravar deyilgan bo'lsa o'sha o'n foizlik chegirma berilgan agar eslasak kunduzgi ta'limdagilar uchun o'sha o'n foizlik chegirmadan ko'paytiriladigan qilindi ya'ni chegirmasizdan emas chegirma hisoblanib boshqacha aytganda super kontraktga 10 foiz chegirma qo'llanildi bu ham ham arzonlashdi baravarlari kamaydi ham 10 foiz chegirma berildi bundan tashqari o'tgan uh, yillarda shunaqa edi masalan minimalini belgilab berardi davlat qabul komissiyasi masalan, 10 barobar barabar dedi o'n barobar uh, deb bu minimal miqdorni oliy ta'lim muassasasi barcha oliy ta'lim muassasalari o'zi istagancha o'zgartirardi Masalan, uchun minimali o'n, minimal on barobar bo'lsa aytaylik moliya instituti aytardiki yo'q deydi biz 12 ikki barobar qilamize bunga to'liq haqqi bor edi endi pandemiyadan kelib chiqib davlat qabul komissiyasi aytdiki men belgilagan minimallardan oshirmaysan dedi sakkiz barobar degan bo'lsa demak sakkiz barobar o'n ikki barobar deyilgan bo'lsa o'n ikki barobar o'n besh barobar deyilgan bo'lsa o'n besh barobar oshirishga haqqing yo'q deb belgilab qo'ydi bu -uzu, ham imkoniyat chunki bu degani o'sha minimalda qoladi hech kim hech qaysi oliy ta'lim muassasasi oshira olmaydi degani faqat o'sha o'nta o'zini o'zi moliyaviy ta'minlashga o'tgan oliy ta'lim muassasalaridan tashqari endi o'nta hech narsa emasku bir yuz yigirmata oliy ta'lim muassasasini orasida demak bu ham bitta foyda bo'ldi bundan tashqari super kontraktda bu yil shunaqa bo'ldiki mana aytaylik beshta yo'nalishga topshirgan mana bir ikki uch to'rt besh deylik abituriyent to'rtinchi yo'nalishga o'qishga kirdi to'rtinchi yo'nalishga qoida bo'yicha agar abituriyent beshtadan istalgan biriga o'qishga kirsa u xoh ikki xoh bir xoh besh farqi yo'q boshqasida o'qish huquqini yo'qotardi ya'ni super kontrakt o'qish huquqini tamomom yo'qotardi agar birortasi kirgan bo'lsa qaysi abituriyentlar super kontrakta o'qiy olardi qaysiki beshala yo'nalishga ham kira olmagan bo'lsa beshalasiga bu yil nima dedi davlat qabul komissiyasi qarorida aytildiki yo'q endi dedi birga birga kirolmadi ikki uch to'rt beshdan istalgan biriga masalan to'rtga kirdimi abituriyent o'zi tanlagan birinchi yo'nalishda super kontraktda o'qiy oladi garchi bu yerda talaba bo'lgan bo'lsa ham agar o'zi xohlasa o'zi xohlasa bu ham imkoniyat chunki nimaga imkoniyat bilasizmi mana endi baribir ichida yuribmizu ko'p abituriyentlar baribir o'zi chin dildan o'qishni istagan yo'nalishini birinchiga qo'yadi masalan aytadiki yo' deydi meni niyatim davolashda o'qish edi ya'ni davolashni bu o'sha tibbiyot akademiyasini davolash fakultetida o'qish niyati birinchiga buni tanlaydida keyin aytadiki mayli chiqmagan jondan umid biologiyani ham tanlab qo'yay uni ham tanlab qo'yay buni ham farmatsiyani ham tanlab qo'yay deydida tanlab qo'yadi lekin niyati baribir birinchida o'qish kirolmadi lekin biologiyaga kirib qoldi va unga imkoniyat berilyaptiki o'sha birinchi yo'nalishda o'qish uchun bu ham imkoniyat bu ham yaxshi imkoniyat umuman mana shunaqa yaxshi bir man to'rtta sanadimni hozir yaxshi bir o'zgarishlar bo'ldi super kontrakt bo'yicha va mehrrojbek aytgan arzonrog'iga pеrevod qilish masalasini ham so'rab ko'raman ho'p qirq besh daqiqa bo'libdi vaqtni qarang birpasda o'tib ketib qoladi o'zbek oyim so'rayaptilar o'zbekiston ikki fuqarolikka ruxsat berdimi yo'q ruxsat bergani yo'q o'zbekistonda hali ham bir fuqarolik agarda o'zbekiston fuqarosi bo'lgan fuqaro boshqa davlatni fuqaroligini olsa u avtomatik o'zbekiston fuqaroligidan fuqaroligini yo'qotadi chunki shunaqa bizda bir fuqarolik xo'sh ikkinchi mutaxassislik haqida ma'lumot bering grantda o'qiganlar haqida savolingizni biroz tushunmadim ikkinchi mutaxassislikka javob agar imtihon javoblarini so'rayotgan bo'lsangiz tez orada e'lon qilinishi kerak har bir oliy ta'lim muassasasi o'zi chaqiradi imtihon bo'lmaydi ikkinchi mutaxassislikka to'g'ridan to'g'ri qabul qilishadi grantda o'qiganlar haqida deyayotgan bo'lsangiz meni tushunishim bo'yicha bu yerda nima gap ketyapti grantda o'qiganlar ikkinchi mutaxassislikka hujjat topshira oladimi deb so'rayotgan bo'lishingiz mumkin bu topshir olmaydi nimaga chunki grantda o'qiganlar ya'ni byudjetda o'qiganlar uch yil davomida ishlab bergandan keyin mehnat faoliyatini amalga oshirgandan keyin byudjet e, diplomini originalini oladi ungacha diplomidan ko'chirma beriladi ko'chirma deb yoziladi e, va o'sha ko'chirma bilan ishlaydi diplomini originali institutda yoki universitetda saqlanadi uch yil ishlagandan keyin tegishli hujjatlarni olib kelib diplomni originalini olib ketadi yani endi ikkinchi mutaxassislikka hujjat topshirish uchun nizomda yozilgan diplomning asl nusxasi kerak byudjetda o'qiganlarda diplomning asl nusxasi yo'q demak o'z o'zidan mantiqin xulosa qilsak ma'lum bo'ladiki demak byudjetda o'qiganlar to uch yilgacha diplomini ololmagani uchun ikkinchi mutaxassislikka ham hujjat topshira olmaydi buni javobi shu şu, menimcha shuni so'ramoqchi bo'lgansiz e, prime elmi shunaqa do'stimiz ho'p endi bir soatga ham yaqinlashib qolibdi keling men o'zim dastlab va'da qilgan mavzu haqida gaplashsam imkonim yetganicha savollarga javob berishga harakat qildim avval kelishgan edik ya'ni har bir savolga qisqa qisqa ha yo'q deb javob bergandan ko'ra biroz batafsilroq gapirganim ma'qul deb kelishgandik shu sababli kamroq savollarga javob beryapman ming bor uzr so'rayman buning uchun lekin imkon qadar harakat qilamiz barcha savollarni qamrab olishga va jismonan ulgurmaganimiz uchungina sizni savollaringiz qolib ketayotgan bo'lishi mumkin bu sizni hurmat qilmaganimiz yoki bee'tiborligimizdan emas to'g'ri tushunasiz degan umiddaman xo'sh endi haligi mavzumga to'xtaladigan bo'lsam biz xudo xohlasa bir loyihani amalga oshirish niyatidamiz bugun Uh, biroz bir ikki uch soat avval shu loyihada bizga yordam berayotgan do'stim alisher tajiyev uh, yozdilar ya'ni loyiha tayyor bo'ldi degandan keyin niyat tug'ildi bugun mana shu jonli efirda shu loyiha haqida qisqacha bir anons bermoqchiman lekin bunga hali batafsil to'xtalamiz bu loyiha nima bu loyiha metsenat nuqta uz deb nomlanadi uh, va metsenat nima degani o'zi metsenat so'zi bu sha uh, adashmasam yunonchadan olingan Uh, ilm fanga san'atga homiylik qiladiganlar homiylik qiladigan saxovatpesha o'sha boylar ko'ngilli insonlar metsenat deyilgan ilgari metsenatlik bilan juda katta uh, katta katta nima deydi boylar metsenatlik faoliyati bilan shug'ullanishadi ilm fanga pul ajratishadi masalan aytaylik amir temur ham katta metsenat bo'lgan sababi qancha qancha madrasalar qurdirgan qancha ilmiy toliblarni o'qitgan mirzo ulug'bek ham katta metsenat bo'lgan madrasalar qurdirgan xuddi shunaqa ya'ni metsenatlik bu ilmni fanni ta'limni san'atni qo'llab quvvatlash uchun mablag' ajratadigan insonlar tashkilotlar metsenat deyiladi biz mana shu loyihani amalga oshirmoqchimiz bu loyiha talabalar uchun mo'ljallangan <imitation> bo'ladi mana ayni hozir juda ko'plab minglab talabalikka qabul qilingan oilalarda bir muammo kontraktni qanday to'laymiz agar to'lov kontraktga kirgan bo'lsa qanday to'laymiz sababi pandemiya sharoiti yanada ahvolni og'irlashtirdi pandemiyadan oldin ham juda unaqa oson emas edi xalqimizga kontrakt to'lash bir nechta oila oilada bir nechta talaba o'qitadiganlar bor umuman juda ko'pchilik oilani hozirgi ayni muammosi bu farzandini o'qishi uchun to'lovlarni amalga oshirish e, to'lamasa ko'nglini o'ksitib qo'yishdan qo'rqadi xullas e, bu muammo bor bu muammo bor mavjud endi o'tgan yillarda bu maqtanish uchun aytmayapman shunchaki ma'lumot uchun aytyapman biz bir shaxsan o'zim bir necha marta aynan shu talabalarni kontraktini to'lash kabi loyihalarga oz bo'lsada bosh qo'shganman va bilaman bu holatni yaxshi bilaman misol uchun o'tgan yili kanalim orqali o'sha şey, reklama to'lab reklama chiqarganlarni evaziga talabalarni kontraktini to'lab berish ga oid loyihani amalga oshirgan paytimda bir ming sakkiz yuzta ariza kelib tushgan edi ya'ni men to'laolmayman meni ahvolim og'ir degan birgina kanalimni o'zidan bir ming sakkiz yuzta ariza kelib tushgan edi o'shanda bu loyihani o'ylayotgan bu loyihani amalga oshirish g'oyasi qayerdan paydo bo'lgan o'sha o'tgan yilgi loyihani amalga oshirayotgan paytimizda bir tashkilot nomini aytmayman chunki o'zlari so'rashgan meni chaqirgan keling deyishgan bir sizni bir suhbatingizni olaylik mana shu talabalarni kontraktini to'lab berish loyihasini boshlabsiz deganda borganman gaplashganman o'sha tashkilot aytganki bizda har yili xayriya uchun ajratadigan mablag'imiz bor ma'lum bir mablag' katta mablag' biz shuni har yili xayriya qilamiz endi har yili o'ylardik mana bir necha yildan buyon shu ishni qilsak har yili o'ylardikki talabalarni kontraktini to'lab beraylik ya'ni hayriyani yo'llari ko'p deb aytyaptilarda de? o'sha tashkilot biz shu talabalarni kontraktini qiynalib qolgan oilalarni farzandlarini kontraktini to'lab berish haqida o'ylardik lekin shu niyat paydo bo'lardida ammo o'zimizga savol berardik ho'p biz o'sha talabalarni qayerdan topamiz ehtiyojmand talabani qayerdan topamiz o'zi deydi bizni tashkilotimiz xalqaro tashkilot xalqaro e, kompaniya e, bir o'n kishi o'n besh kishi ishlaymiz deydi biz e, katta xalqaro kompaniyani filiali aniqroq aytsak bir bo'linmasi o'n o'n besh kishi ishlaymiz endi agar biz ommaviy e'lon bersak hurmatli talabalar bizni kompaniyamiz ehtiyojmand oilalarga kontrakt to'lab bermoqchi deb e'lon bersak eshigimiz tagiga besh ming kishi kelsa nima qilamiz bizni ishimiz qolib ketadiku asosiy ishimiz biz uni qanaqa qilib saralab olamiz boshimiz qotardi ikkinchisi o'ylardik universitetlardan so'rasakchi xat yozib masalan ro'yxatini beringlar biz to'lab bermoqchimiz desak a ular e, adolatsiz tanlasachi o'zini yaqinini tanishini e, bilishini qilib ro'yxatini bersachi bunda pulimiz adolatsiz bo'lib qolmaydimi biz e, noto'g'ri shu xayriyani yo'naltirgan bo'lib qolmaymizmi mana shunaqa savollar bilan shunaqa jarayon qiyinligini ko'rib fikrimizdan qaytardik va har doimgi ish yo biror mehribonlik uyiga pul o'tkazish yo'li bilan eng osoni pul o'tkazib berardik yoki biror qarilar uyiga yoki bo'lmasa masalan qon topshirish o'sha tashkilotlarga pul o'tkazib berardik bo'ldi shu bilan tinchgina osongina o'zimiz o'ylagan xayriyani o'tkazardik lekin har doim orzu qilardik qani endi talabalarga to'lash imkoniyati bo'lsa deb mana sizni o'qidik maslahat bering nima qilamiz dea men aytganmanki bo'ldi unda men zimmamga olaman men va sizlarga yordam beraman ya'ni o'sha kerakli talabalarni tanlashga yordam beraman chunki menga anketalar kelib şey tushyapti shularni orasidan tanlashimiz mumkin va o'sha kompaniya aytgandiki bo'ldi bo'lmasa menga ro'yxat bering biz o'nta talabani bir yillik kontraktini to'lab beramiz stipendiyali kontraktini to'laymiz mayli bizni hisobimizdan stipendiya ham olsin degan ho'p deganman va bir ming sakkiz yuzta orasida qanaqa tanlashni o'ylab qolganmiz va kelishib chin yetimlarni tanlaganmiz o'tgan yili chin yetimlarga filtr qilganimizda o'sha ro'yxatdan adashmasam ellik ikki kishi chiqqan adashmayotgan bo'lsam va uni ham ikki kishiga biza o'zimizni hisobimizdan to'lab beradigan bo'lganmiz men hozir biroz oldinlab ketdim va haligi kompaniyaga aytganman siz o'n kishiga to'lamoqchi edingiz menda ellik ikki kishi chiqdi chin yetimlar nima qilamiz desam o'ylab ko'raylik deyishgan ertasi kuni aytganki rozimiz biz hammasiga to'laymiz ma'lum o'sha xayriyamizni ajratamiz degan va o'tgan yili shu ellik ikki nafar aynan chin chinnitimlarni o'zi haqida gap ketyapti biz chinitimlarga biz emas endi o'sha kompaniya men shunchaki sababchi bo'lib qolganman xolos bir yillik stipendiyali kontraktni to'lagan buni orasida hattoki diplomatiya universiteti ham bor edi ularda bilasizlar yigirma to'rt millionmi shunaqa kontrakt endi qissadan hissa men buni voqeani nima uchun aytib beryapman o'sha paytda o'zim o'ylaganman xo'p qarang bu bitta kompaniya bunaqa niyatida talabalarga yordam berish niyati bor bo'lgan bu lekin buni qanday amalga oshirishni qayerdan o'sha talabalarni topishni bilmayotgan kompaniyalar tadbirkorlarimiz bo'lishi mumkinku to'g'rimi misol uchun bir ikkitaga yordam bermoqchi lekin ikkitaga ikkitani pulini to'lash uchun ular ikki mingta odamdan ariza olmaydiku boshi arizani ichida qolib ketadiku shuning uchun ham qilmaydi qo'y deydi qayerdan topishni bilmaydi ya'ni xulosa men shunaqa o'ylab o'zim uchun xulosaga kelganman demak pul topolmasdan o'qish imkoniyati bo'lmay ehtiyojmandlar ham ko'p yurtimizda afsuski va imkoniyati bor yordam beraman agar haqiqatdan ehtiyojmand bo'lsa shuni men tayyorman degan saxovatpesha hayriyaparvar tadbirkorlarimiz kompaniyalarimiz ham ko'p ammo ularni bog'laydigan ko'prik yo'q ko'prik yo'q umuman bir birini uchrashtirib qo'yadigan o'rtada bir tizim yo'q mana shu tizim haqida bir yildan buyon o'ylab mana olloh nasib qilsa tez orada ishga tushirsak shu şu tizim shunaqa bo'ladi bu qanday bo'ladi bitta sayt bo'ladi metsenat nuqta uz degan hali ishlamayapti bu yerda talabalar ro'yxatdan o'tishi mumkin metsenatlar ro'yxatdan o'tishi mumkin ya'ni donorlar ho'p endi talabalar ro'yxatdan o'tadi o'zini barcha ma'lumotlarini kiritadi qayerda o'qiydi nechinchi kursda o'qiydi oilada necha kishi otasi nima ish qiladi onasi nima ish qiladi nogironmi yoki bo'lmasam qandaydir boshqa nima deydi ehtiyojman kam ta'minlanganmi otasi vafot etganmi chin yetimmi qanday bilim ko'nikmalari bor ielts bormi turli olimpiadalarda g'olib bo'lganmi sportchimi u misol uchun musiqa qandaydir tanlovlarda g'olib bo'lgan umuman skills deydi hamma skillslarni ham joylashtiradi ya'ni o'zi e, bilimli ekanligini ham tasdiqlaydigan ma'lumotlarni umuman olganda biz o'sha işte, talabani butunlay xarakteristikasini oli olamiz o'zini roziligi bilan albatta misol uchun agarda buni tasdiqlash uchun ayrim holatlarni agar yolg'on ma'lumot kiritmayotganligi uchun misol uchun skaner qilib hujjatlarni yuklashni ham so'raydiz masalan ieltsim bor deydi besh yarim olganman yoki olti olganman ielt sertifikatini skaner qilib joylaydi yoki aytadiki chin yetimman deydi otasini onasini o'lim guvohnomasini skaner qilib joylaydi umuman mana shunaqangi baza yig'amiz bu baza yopiq baza bo'ladi ochiq dostupda bo'lmaydi chunki bu shaxsiy ma'lumotlar men o'zim e, ya'ni bizni jamoa mana shu e, metsenat o'z jamoasigagina ko'rinadi biz albatta buni yuridik tomonlarini ham qilamiz e, biz vakolat nima e, e, deydi va'da beramiz e, mas'uliyatni zimmamizga olamiz o'sha e, shaxsiy ma'lumotlar chiqib ketmasligi uchun endi bu yerda metsenatlar ro'yxatdan o'tadi ikkinchi yo'nalish va masalan bitta kompaniya aytaylik bir mobil aloqa kompaniyasi nomini aytdim mayli reklama bo'lib qolmasin qaysidir bir mobil aloqa kompaniyasi tatuda uh, o'sha uh, mobil yo'nalishda işte, tahsil olayotgan talabalar o'rtasida o'zini stipendiyasini joriy qilishi mumkin aytadiki o'nta bilimli talabaga yoki bo'lmasam kam ta'minlangan talabaga men stipendiya e'lon qilaman har oy besh yuz ming so'mdan kiradi ro'yxatdan o'tadi va o'zini stipendiyasini e'lon qiladi u grantlar stipendiyalar degan joyda chiqadi va talabalar tatu agarda tatu deb belgilasa misol uchun toshkent axborot texnologiya universiteti deb belgilasa faqat o'sha toshkent axborot texnologiyalarida o'qiyotgan talabalargina o'sha stipendiyaga davogarlik qila oladi va men metsenatman ikki yuzta ariza kelib tushdi men aytamanki to'xta tak tə. biz deyman ielsi borlarga beramiz faqat qani filtr qilaylik deymiz va programma tizim osongina filtr qilib beradi ikki yuztani orasida ielts borlari shuni chiqarib beradi o'n besh kishi chiqdi ular o'ntaga bermoqchi aytadiki endi deydi bo'lmasam e, beshtasi masalan qizlarga beramiz deydi misol uchun qizlarni tanlaymiz javobi chiqib keladi ya'ni osongina topa oladi o'zini bermoqchi bo'lgan yoki aytishi ay, mumkin keling biz deydi chin yetimlarga yoki vafot otasi vafot etganlarga yoki oilada bir nechta e, kontraktda o'qiydigan aka ukalari borlarga beramiz deydi bitta buyruq bilan biz filtr qilib beramiz o'sha metsenatga ya'ni ishini ancha osonlashtirib beramiz yoki misol uchun navoiy viloyat hokimligi aytishi mumkinki navoiyda o'qiyotgan 10 nafar talabaga biz kontraktni to'lab beramiz navoiy viloyat hokimligi bo'lib ro'yxatdan o'tadi grant e'lon qiladi va u yerda yoki agar istasa biz shu dostup bersak xohlasa butun navoiyliklarni ro'yxatini ham chiqarib beradi aytadiki biz deydi misol uchun og'irroq hudud masalan tomda bo'lsa endi balki og'irmasdir ko'nglinglarga olmanglar chunki misol uchun aytdim kelinglar biz tomdilik talabalarga beramiz desa bitta buyruq bilan tomdilik talabalarni tanlab beradi yoki va hokazo mana shunaqa qilib biz metsenatlarga ham o'zini grantlarini stipendiyalarini oson e'lon qilish oson arizalarni qabul qilish va ularni g'oliblarini oson filtrlash imkoniyatini beramiz xohlasa qo'shimcha imtihonlar qo'yishi ham mumkin masalan birinchi bosqichda o'zlari ellik kishini tanlaydi ikkinchi bosqichda suhbat qiladi zoom orqalimi biz uni ham imkoniyatini beramiz yoki xohlasa qandaydir esse yozdirish mumkin bu talabni ham qo'yishi mumkin masalan um, haligi mobil aloqa kompaniyasiga o'taylik ta talabaga stipendiya e'lon qildi stipendiya shartlaridan biri esse bo'ladi masalan aytadiki shunaqa shart qo'yadi <coughs> e, mobil aloqa kelajagini o'n yillik kelajagini qanday ko'rasiz o'zingizni g'oyalaringiz bilan bo'lishing g'oyalaringizni yozib chiqasiz o'sha e, mobil aloqa kompaniyadagi e, mas'ullar o'qib chiqadida eng yaxshi yozganlarga e, stipendiyani berishi ham mumkin ya'ni biz barcha imkoniyatni o'sha imtihon saralash imkoniyatlarini yaratamiz bu tizim shunaqa yaratib beradi e, bu o'rtada hech qanaqangi pul aylanmaydi bu butunlay bepul ijtimoiy loyiha ya'ni e, misol uchun mobil aloqa kompaniyasi o'sha stipendiyani avval metsenat o'ziga tashlab metsenat o'z keyin talabaga bermaydi to'g'ridan to'g'ri kontraktini ham o'zi to'g'ridan to'g'ri to'laydi stipendiyasini ham o'zi to'g'ridan to'g'ri beradi biz faqat ko'prik bo'lmoqchimiz bu, bu narsa agar yurib ketsa bu narsa agar misol uchun xohlovchilar ko'p bo'lsa o'ylaymanki ancha muncha talabalarni kontraktni to'lashga ularga uh, ta'lim stipendiyalari ajratishga yordam bo'lgan bo'lardi o'zi xorij uh, tajribasini ko'radigan bo'lsak ham bizda endi ko'proq hamma yukni ko'proq davlatga tashlashga o'rganib qolganmiz xorijda unaqa emas xorijda scholaship deydi ularni davlatlar e'lon qilmaydi kamdan kam davlat e'lon qiladi boru lekin asosan turli xil fondlar jamg'armalar katta katta kompaniya -katt -katt korporatsiyalar o'zini grantlarini e'lon qiladi shu grant bo'yicha saralaydi nomzodni o'qitadi kerak bo'lsa keyinchalik ishga ham oladi bu juda keng tarqalgan xorijda afsuski o'zbekistonda bu amaliyot yo'q edi shuni boshlab ko'rmoqchimiz endi avvalo alloh barakasini bersa biz hech bo'lmasa bir məsibir, bilmadim bir besh yuz nafar talabani boshlanishiga agar kontraktini to'lay olsak ham bu juda juda katta bir biz uchun juda katta quvonarli holat bo'lardi agara baraka beradigan bo'lsa balkim besh mingtani ham to'larmiz vaqti kelar e, ya'ni saxovatpesha o'sha metsenatlar evaziga hisobiga biz shunday darajaga ham chiqarmiz buni vaqt ko'rsatadi qisqacha e, hozircha anons sifatida aytib beryapman chunki bir haligi xursandchilikni ulashish ham yaxshiku o'sha hali ikki uch soat oldin olgan tizim tayyor bo'ldi degan xursandchilikni sizlar bilan ham bo'lishgim keldi e, xudo xohlasa hali yana bu haqda ko'p baffurji gaplashamiz salomat bo'lasiz bir soat sizlar bilan bilmadim diydor juda yam shirin vaqt juda ham tez o'tib ketadi o'zimga bilinmaydi lekin mana bir soatdan oshiq vaqt sizlar bilan suhbatlashib qo'yibmiz ochig'i sog'ingan edim o'sha uch hafta davomida Iı, biz imkon qadar ıı, bundan keyin shanba kunlari ma'lum bir vaqt efirga chiqadigan bo'lyapmiz avval yakshanba edi sizlar bilan doimo o'sha yaxshi kunlarda xush kayfiyatda qatorimizda xato bo'lmasdan sog' salomatlikda ko'risish nasib qilsin ha aytgancha bitta oxirida bir maslahatim o'zimni endi koronavirus bilan bo'lib tuzalib chiqqan inson sifatida davolangan inson sifatida eng avvalo eng avvalo birinchisi virus menga yuqmaydi degan bir fikrni miyamizdan chiqarib tashlaylik iltimos bu bu juda xudbin va juda noto'g'ri bir qarash bu miyamizga qotib qolgan e menga yuqmaydi menga hech narsa qilmaydi degan beparvolikka tushmang iltimos bu bir iltimosim bu doimo maska taqing men ham doimo olib yuribman nega o'zingda yo'q deb so'ramang endi bu syomka bo'lgani uchun doimo maska taqing doimo qo'llaringizni antiseptik bilan yoki sovunlab yuvib turing tozalab turing ijtimoiy masofani saqlang juda ko'p narsa o'sha loqaydlik va beparvolik evaziga kelyapti ahvol juda unaqa yaxshi ham emas ko'chada ko'rib turibmiz o'limlar ko'paygan mayli endi statistika o'z yo'liga ko'rib turibmizku shuning uchun iltimos o'zingizni asrang beparvolikka ham bir tushib qolmang ikkinchisi agar mabodo allohni inoyati bilan sizga virus yuqqan taqdirda tushkunlikka tushmang virusdan ko'ra vahima xavfli odamni vahima ko'proq o'ldiradi misol uchun biz vahima ham qilmadik sokin qabul qildik va balkim shuning uchundir xudoga shukur ancha yengil o'tdi oilamizda ham menda ham shuning uchun vahimaga tushmang Uh, agarda uh, siz shifokorni maslahatlariga to'liq amal qilsangiz o'z vaqtida shifokorga ko'rinsangiz va o'sha uh, nima deydi davolanish kursini uh, to'g'ri olib borsangiz xudo xohlasa hech bir muammosiz bu dardni ham yengib o'ta olasiz millionlab odam yengib o'tyapti demak siz ham yengib o'tasiz faqat vahima qilib voy deb o'zingizni ruhan cho'ktirib qo'ymang kayfiyatingiz yaxshi bo'lishi kerak ekan ya'ni bu virusni eng katta dushmani bu sizni xush kayfiyatingiz ekan dorilar emas boshqa emas sizni kayfiyatingiz eng katta dushman shuning uchun kayfiyatingizni yaxshi qiling salomat bo'ling o'zingizni ehtiyot qiling rahmat keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha